Mana hammani guvohini oldida men mana shu bolani suv qum qilib yo'q qilib qo'ydim. Mana ishonmasanglar ko'ringlar. Suv mana yo'q bo'ldi. Mana ishonmasanglar tekshirib ko'ringlar, yo'q bo'ldi mana. Sigaret, so'zga sigaret qoldi xolos. Ha, endi paydo qildi. Endi paydo qo'yaman shu bolani mana. Qarasizlar, suv. Voy, paydo bo'ldi mana. Gap yo'q, gap yo'q.